Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 2-iyun, bugun biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahridagi o'sha konteyner bozoridamiz. Konteynerlar sotishadi degan bozorda. Konteynerda ham butunicha ham sotishadi, materiallarni ham sotishadi. Oxir deysizmi, suv bochka deysizmi? Siz xohlagan turdagi materiallarni yasab berishadi, ish arava deysizmi, hammasini. Shular haqida bo'ladi, xullas konteyner materiallari va konteyner haqida bo'ladi. Videolarimizni yoqsa like bosib, bu subskribni kommentariyada qoldiring. Videolarimizda kamchilik xatolari bo'lsa uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, shuni videoni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, o'ng tarafida, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor, o'shani bir marta bosib qo'ysangiz bizga obuna bo'lasiz. Va biz kirgizib borayotgan videolarda har doim birinchilardan bo'lib kuzatishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik hozir konteynerimiz narxlarini va bundan konteyner materialdan yasalgan oxirlar, suv bochkalari, shu xullas konteyner materialdan yasalgan hamma buyumlarning narxini qo'ldan kelgancha aytib o'tishga harakat qilamiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Mana hurmatli obunachilar, video syomkamiz boshladik. Birinchi konteynerlardan boshladik, butun konteynerlardan. Mana 6 metrga 2.35 ekan. Endi 2.35 qolishi ichi. 2.35 ga 6 metrlik. Standart. Standart konteynerimiz. Narxi qancha shuni? Shu 600 o'tib beramiz. 600. Yo'q, oxirini aytaring sotgan narxingizni. Chetdan o'zlar olib ketishlardi endi, ha? 580 dollar, ha? Oxirgi narxi. 580 dollar ekan 6 metrlik konteynerimiz. Kranlarimiz ham bor ekan, o'sha manzilingizga qarab yuklab olasiz, o'zingiz tomonda kran bo'lsa, ular tushirib olasizlar. Bular narxi o'zgaradimi eski yangiliga qarab, buni nimasiga qaraman? Kachitasiga qarab, yo bir xil narx hammasi. Bir xil narx, ha? 580 dollar ekan. Bu kattalarichi? 11 metrmi ular? Qanchadan ular? 12 million so'm. 12 million, 1200 dollar. Katta konteynerlarimizning narxi 1200 dollar ekan, 12 million so'm. So'mga 12 million ekan. Buni ham sal kelishtirib berasizmi, shep? Oxirgi narx qancha? Oxiri shumi? Oxirgi narxi ekan 1200 dollar. 12 million. So'mga 12 million ekan. Eng katta 11 metr. 1 tonnali suv bochkalarimiz, xolasiz suv bochka qilasiz, xolasiz atala bochka qilasiz. Narxi qanaqa bo'ladi? 450 ming, ha? 450 ming so'm ekan 1 tonnali. Bular nechta tonna? 5 tonnami? 2.5 tonna. Qancha bu? 700 ming. 2.5 tonnali 700 ming ekan mana. Mollarga atala qo'ygani yo bo'lmasam suv don-dun solgani ham bo'laveradi. 700 ming so'm ekan bular. Bular qanchalik aka bu? 2 tonnalimi? 1 tonna 200 ekan bu. 500 ming. 1 tonna 200 ekan bu, 500 ming ekan buni narxi. Mana konteynerlarimizdan qilingan. Hozir oxirlarimiz ham bor ekan. Oxirlar narxini ko'rsataman. Mana xohlagan turingizdagi nimadan bor ekan. Konteyner 6 metrligi, har xil rangidan. Xolasiz qizil, bordovoy, ko'k hammasidan bor ekan. 600 litrligi bor ekan mana 600 litrlik suv bochkamiz. Bunisi 300 ming ekan mana bu. Somon nimaga suvga tashlab somon yuvitgani. O'sha atala qo'ysa ham bo'ladi, suv bochka qilsa ham bo'ladi. Buni narxi 300 ming so'mmi bu? Ha? 600 litr. Bunisichi? Bu kichkinaroq ekan-a bu. Bu qancha? 150 ming so'm. Kichkinaroq bor ekan, bu 150 ming so'm ekan. Oxirlarimizchi? Qancha? 300 ming. Bu kattasi 300 ming ekan. Bu necha litr oladi oxirlar endi? 400 oladi. 400 olar ekan, buni narxi 300 ming so'm ekan. Bu kichkinalar qanchadan qo'ylarga? Aravalardan yasashadi. Aravalar qanchadan bo'ladi? 450-500. Qo'ylargacha oxirlar, kichkina oxirlar. 160 ming. Mana kesishyapti akalarimiz. Qo'ylarga katta. Qo'ylarga katta ham yasab beraveradi. Qancha, nechiga necha bular? Olagan razmerda. Kvadrat qani, bu ham pul. Qanchadan kvadrati?
Koylar ki bana kataylağı verişerken 1 kvadrat metre 150 bin soma gen. Bana koylar ki bana ahırlarımız 150 bin soma gen. Kattası 300 bin soma gen. Bana ahır diye sıçrat. Parmaya ki. Alıyorsun mu? Bana kere uziz hoşçız yıkarıp ayaklarını bakmat kıyasız. Yasa sezam bulur adı. Alasız özler yasa bir şey adı. Bana kakılıp. Ama kantine de özünü materyaldan buluyordu. Hamasa. Turist olarken bana o. Ahırın özü turistleri su olarken. Bana da küçük rakı numaralarımızdan var. Su buçka değil mi? Ne var? Ne var? Ne var? İşte sezam bulur adı. Kantinelerimizin akını ettik. Ana şu kattası 11 metrelik 1.200.000 dolar agan. Özbek pulga somga hisoblaganda 12 milyon. Kichinasi 600 dollar. 6 milyon to'g'ri kelyapti. Ana kantinadan material. Asosan bitta suv bochkalari, har xil razmerdagi oxirlarimiz, katta kichik va o'sha uylarga balkalarda ham, o'sha firmalarda ham to'qishib berar ekan, hozir ulardan ham so'raymiz. Akamizga klientlar kelib qolishdi. Tagidan çıkan nimalar ham var ekan, materialları, taxta materialları, ulardan ham so'raymiz, sizlar qanchadan sotishari. Mana konteynerlarimiz juda ko'p ekan. Hammasini ana qilib so'yishib, material qilib sotishari ekan. Yuklab yaqin o'rtada bo'lsa, mana shu o'zimiz yaqin Qo'qon shahri atroflarida bo'lsa, nimalarimiz var ekan, kranlarimiz olib borib, yuklab olib borib tushirib beradigan. Mana konteynerimiz tagidan chiqqan mana qanday materiallar ham sotilar ekan. 280 nima ekan? 1 kvadrati 65 ming ekan. Anaqa listlari sotilar ekan delni. Juda baqot, juda og'ir bo'lar ekan. Shu konteynerimizning tagidan chiqqanlari. 280 kvadrat ekan. 2 kvadrati yana 80 ham bor ekan. 1 kvadrati 65 ming so'mdan ekan bularimizda. Ki uylarimizga anaqa firmalar ham to'g'ib berishar ekan. 1 metrini 120 ming so'mdan ekan bular metri. Metrga qilinar ekan. Xohlagan turingizda qilib berishar ekan. Olasiz mana qa qilib. Hozir buni orasiga mana qa qilib chiqishar ekan, kres qilib. Mana shu 1 metr 10 metr bo'lsa 1.200.000. Chiqib metri 1.120 ming so'mdan qilib berishar ekan. Tayyor qilib, suvarkalashib. Ana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha akamizdan so'rab ma'lumotlar, narxlarni berdik. Nomerlarni so'rasam, ko'rinishmadi. Shunda ham odamlar juda ko'p odamlar telefon qilishyapti. Telefonga javob berolmayapman, xafa bo'lishyapti. Iloji bo'lsa, mana shu yerga kelishingiz, chetda yuzma-yuz gaplashib, narxlarni chiroyli qilib beramiz deyapti. Bitta manzili Qo'qon aeroport kuruk. O'sha Qo'qonga kelib turib, aeroport desangiz, agar bilganlar bo'lsa, o'zlari bilishadi. Bilmaganlar Qo'qonda aeroporti qayta desalaring, ko'rsatib beradi. O'sha aeroport kurukka kelib turib so'rasalar, o'sha kurukning yon atrofida joylashgan. Manzilimiz shu. Telefon nomerlarini berishmadi, agar kimga kerak bo'lsa, mabodo adreslarni yaxshi tushunmasalaring, kommentariyada yozsalaring, o'sha zarur bo'lgan akalarimizga tushuntirib boramiz. Xudo xolasa kelib olishlari mumkin. Mana konteynerlarimiz hammasi sifati yaxshi ekan. Kattalarini 12 milyondan so'mga, kichinalarini 6 milyondan qilib berishar ekan. Dollarga so'rashgan akalarimizga 1200 dollar, kattasi 600 dollar, kichkinalari. Taxtalarining metr kvadrati 65 ming so'mdan ekan, 1 metr kvadrati. Oxirlarimizni aytdik, oxirlarimiz 300 ming so'mdan 150 ming so'mgacha, qo'ylarimiz oxiri 150 ming so'm. Mollarga, o'sha mol boqadigan, novoz boqadigan akalarimizga oxirimiz o'sha 400 litrliklari 300 ming so'm ekan. Bochkalarimizni aytdik, narxlarini hammasini qo'ldan kelgancha akamizdan so'radik. Uylarimizga firma qildiradigan akalarimiz bo'lsa, o'sha xorlarni o'rniga ularimizni 1 metrini 120 ming so'mdan chiroyli qilib mustahkam qilib o'zlari yasab, suvarka qilib berishar ekan, tayyor qilishib. Olib ketaverasizlar, xudo xohlasa. Manzil o'sha mana shu yerda kuruk ketmasidan 77 g'ish zavodini oldida o'zi. Qo'qonda aeroportiga kelsangiz, 77 g'ishi ham shu yerda va mana shu konteyner sotadigan joy ham mana shu yerda.
E'tiborlaringiz uchun rahmat. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz biz tuzgan videolarni har kuni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi video syomkalarimizda ko'rishguncha.